Internetdan ko'rib mototsiklcha zakaz qildik, zakazimiz keldi. Hayda qani? Ha, haydashni ham birdan o'rganib oldi, zo'r. Tormiz ana shu yerga. Ha. Mototsiklcha chiroyli hamma joyi. Qanday boyka, zo'rmika? Yo'q qo'y. Ya hayda, haydaysan hozir. Haydaysan hozir. Bu bila, shunda ham turam ekanda, tikka turar ekan bu. Hamma joyi chiroyli, yaxshi balonlari. Qani endi bitta ko'chaga hayda qani? Ana sen qaytar orqaga. Ha, Hozir men Endi arqamdan hayda. haydaysan ko'chaga aylanib kelaman. Ketdik. Asta. Asta. Hayda qani, hay pastga haydab qaytib kel. Asta, asta. Loydan haydama. Bo'ldi, to'xtab burib kel. Ketdi. U. Endi ushlolmaymiz u. Qayt bo'ldi. Ey, dami ko'p uning. Qara u gazlagan. Birinchi karra qo'yib berdim senga. Ha, o'rganib ol. Mana burishlarni ham Birinchi o'rgandi. karraga qo'yib ber. Kelishini tezligi ham zo'r ekan. Mana kelishi. Qoch, yoqqa olib tur. Qoch. Asta asta hayda. Asta asta hayda, asta asta. Asta asta hayda. Hay, mototsiklni oldiga to'xtatasan. Hay, mototsiklni oldi. O'rganib oldi bir pasda. To'g'rilab haligi qilib qo'y endi yonidan. Bo'ldi, patloshkasini qo'yib qo'y. Ana. Qanday ekan boyka, zo'rmi? Ha? Rahmat de endi egasiga. Mana mana unga aytaver, ko'radi o'zi. Rahmat. Zo'r ekanmi? Tezliklari hammasi zo'r. Bo'ldi ana.